Assalomu alaykum do'stlar. Bugun intervyu turkumidagi savollar bo'limizni birinchi darsini boshlaymiz. Intervyularda odatda hattoki siz boshlang'ich darajadagi pozitsiyaga topshirsangiz ham, o'rta yoki senior darajadagi pozitsiyaga topshirsangiz ham, savollar odatda judayam sodda savollardan boshlanadi va asta-sekin qiyinroq savollarga boshlanadi. Ya'ni davom etadi. Demak, biz bugun birinchi darsda eng sodda savollardan biz ham boshlagan holatda ko'p takrorlanadigan savoldan boshlaymiz. Ya'ni PHPda echo va printni farqi nimada? Xo'p, bu juda ham oson savol, lekin ba'zida nazariyani kamroq takrorlangan holat yoki bu narsa har doim ham bizni hayotimizda kamroq uchragani uchun intervyularda ba'zida ikkilanib qolamiz. Hattoki javobini o'zi aslida bilsak ham. Demak, soddaroq javobda Web3 Schools'dan olsak bo'ladi. Nima deb javob berishimiz mumkin? Demak, print va echo o'zi aslida ikkalasi ham deyarli bir xil vazifani bajaradi. Ikkalasi ham ma'lumotlarni demak chiqarishga xizmat qiladi. Demak, echo biroz tezroq ishlaydi printga qaraganda. Va eng asosiy farqlardan biri print doim bir qiymatni qaytaradi. Ya'ni yana bitta farqi echoda parametrlar bilan ishlasa bo'ladi. Bu printda mavjud emas. Ya'ni ikkita kvota deymiz buni. Ya'ni ikkita qo'sh tirnoq orasida parametrlar bersak, u echoda imkoniyati bor. Yana bitta farqi.